Yapıyorum. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Hormayli yaxshi sizlarsizmi sizlar? Ahvolinglar qalay, ikkalinglar? O'rganishga qanaqa matematika yaxshi, arzonroqdan ko'rsating. Narx-navosida adashib qolmanglar deganlar uchun maxsus 250 kubali novichoklar bor. Yaxshiroq matematika tushuntirib o'taman. What's going on? Ushbu modelimizning nomi Dukasu Sport Bike turkumiga kiradi. Bularning hammasi Xitoy standart 250 kubatura bilan ishlab chiqarilgan mototsikl hisoblanadi. Jasad normal. Boshqa motorlarga qaraganda ozgina ixchamroq. O'rganish juda ham zo'r. Buni ikki xil tizimda ishlab chiqarilgan, ya'ni karobka tizimi ikki xil bo'ladi, bo'ldi. Karusel va 100% mexanika bo'ladi. Buni 100% mexanik tizimda turibdi. Va ushbu baykimiz ancha eskiroq. Bular adashmasam 2017-2018-yilgacha ishlab chiqarilgan, balki bundan ham oldinroq ishlab chiqarilishi to'xtagandir. Faqatgina Dukasuda motor kichkina bo'lishiga qaramay, ikkita kollektor bilan bulishitirlarda ishlab chiqaradi. Maksimal tezligi qanaqa deydigan birodarlarimiz uchun bular 120-130 dan ortiq yurib bera olmaydi. Sababi aytolmayman. Motor chiranganicha 130 bosib bera oladi. Novichoklar uchun juda ham zo'r narsa. Ko'pchilik nima oliy, nimadan boshlaydi deyishadi-yu. Va budjeti ham arzonroq. Va bunaqa mototsikllarni 1300 dollardan sasiyanasiga qarab 2000 gacha O'zbekiston bozorida narx-navosi turadi. Daji 2000 ga ham qimmat. 2000 gacha sasiyanasiga qarab xarid qilib olsanglar bo'ladi. Sizlar bilan Abubakir bo'ldi. Foydali bo'ladigan umid qilaman. Salomat bo'linglar.